Hurmatli tadbir qatnashchilari, 1-dekabr Butunjahon OIDSga qarshi kurash kuni munosabati bilan tengsizlikni yo'q qilish, pandemiyani to'xtatish, OIDSni tugatish shiori ostida o'tkazilayotgan bugungi o'tayotgan tadbirimizga xush kelibsizlar. OIDS infeksiyasi pandemiyasi butun dunyoda keng tarqalgan bo'lib, hozirgi kunda butun dunyoda 50 millionga yaqin kishi OIDS infeksiyasiga chalingan hisoblanadi. Shu dolzarb masala bo'lganligi uchun ham butun dunyoda Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan 1-dekabrni Butunjahon OIDSga qarshi kurash kuni deb e'lon qilingan. Bundan asosiy maqsad nima? Shu global bo'lgan OIDS muammosini butun xalq afkor ommasiga xabardor qilish. Bir-biridan shu kasallik to'g'risida bir-biridan bilib yo bilmagan narsalarni shunaqa tadbirlar o'tkazish jarayonida yetkazish va bu kasallikdan saqlanish yo'llarini o'rgatish, bir-biriga bir-biridan o'rganish.